set. Keyin this va those degan mana bu so'zlarimiz bular ko'rsatkich olmoshlar. Mana bu deb turgan narsa. Mana bu. Ammo sen qanday qo'shiqchilar bor-ku, ko'rsatkich bu narsa nima bo'lib aytadi? Ana listening ki, qo'shiqchi narsalar bor-ku, mana. Mana ko'rsatar. Xo'sh, qisqasi ko'rsatkich olmoshlar. Tushunarlimi? Mana shu ko'rsatkich olmoshlarni to'rt turi bor ekan. Bular hamma otlarni ko'rsatib bera olar ekan. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, u otlarni qay ko'rinishda aytamiz. Xo'sh, mana deymiz. Aylak deb. Shuning uchun har doim mana ko'rsataman. Xo'sh, olmani qaranglar, mana bu yodimda turibdi. Bu deyman, to'g'rimi? Bu. Ana endi majonning yonida yana bitta olma turibdi. Unga ana u deyman. Xo'sh, ana endi azamni oldida demak kitoblar bor. Ana u kitoblarga desam, ana ular bo'ladi. Endi xo'p, mana bu hozir Dilnoza bilan kelamiz yonimizda, mana bu daftarda turibdi. Mana bular. Bular. Va aynan shu to'rtta olmoshimiz bemalol sizda barcha olmoshlaringizni, ya'ni otlaringizni ko'rsatib bera oladi. Bular ko'rsatkich olmoshlar. Va endi misol qila oladigan bo'lsak, mana bunday qilamiz. O'xshadimi? Nima o'xshadi? Achiqcha. Achiqcha, o'xshadimmi deydi. Qo'ying. Xo'sh, ketdik. Qanday qilamiz? Qanday? Qani. Bu uzoqdagi. Mana bungacha. De. Unda mana unda. Yana bitta bo'lsin. Bitta sen o'xtish bo'lsa ko'z yo'q. Ikkita demi. Achiqcha. Xo'sh, mana bu yerda mana bu yerda turibdi. Xo'sh, bo'ldi. Aynan shu narsalar. Va shu narsani aniqki bundan keyin qanaqa ot keladi? Birlikdagi. Bundan keyin qanaqa ot keladi? Birlikdagi. Bundan keyin qanaqa ot keladi? Ko'plikdagi. Ko'plikdagi ot keladi. Bu juda ham yaxshi. Mana shu yerda chiroyli qilib mana ko'rsatdi. Bir otda qo'lchalari bilan mana bu deyapti. Mana anna u deyapti. Xo'sh. Ha, demak. Ajoyib so'zlarimiz. Yana bir narsani bilib qo'yinglar, bolalar, this mana bu deyishingizdan mumkin. This apple. Keyin this deyishingizdan mumkin. Bunda nima qilibdi? Apple degan so'zni o'zini ichiga yutibdi. Mana bunda deyishim ham mumkinki, bu olma. Bu tushundingizmi? Bu tushunasizmi nima bu? Bu pulut desam ham bo'ladi. Pulut desam ham bo'ladi. Bu desam ham bo'ladi, to'g'rimi? Bu ko'rasizmi, mana aytishim hojat yo'q. Agar vaziyatda aniq bo'lsa, demak men bu deb ishlatib qo'ysam ham bo'lar ekan. Mana shu holatdan kelishi mumkin. Xuddi bu narsalar z ga ham tegishli, z ga ham, zos ga. O'tiringlar. Mana bu yerda qaranglar, nima deyapti? Who is that? Ana u kim? Ana u qiz kim? Demayapti bu yerda. Ana u ayol kim? Demayapti. Xohlasa manda deyishi ham mumkin. Who is that deb qo'ydi. I don't know, bilmayman. I have never seen her. Men oldin uni ko'rmaganman, deyapti. Okay. Savollar bormi? Bolalar? Yo'q. Uyga chiqdi. Bo'ldi, hammasi qolgan. Demak, barchasi uyga chiqdi. Ketdik 19-yo'tga o'tamiz, undan avval doskadagini ko'chiramiz.